Assalomu alaykum Qo'shki Birot savdoni podpischilar. Navbatdagi savdomiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexus mashinamizni berdik. Shavot bo'yrasiga ketdi. Shitir naq pula 70 million so'm berdik. Baktur. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexus mashinamizni Shavot bo'yrasiga 70 million so'm shitir naq pula berdik. Qo'shki Birot savdo Zontik bozorda kutamiz hammangizni. Kelaverasizlar, xizmatdamiz. Mashinalarimiz ko'p. Xudo xolasa yana. Matizlar istemi, Tiko'lar istemi, Nexik'ler, Spark'lar, Damaz'dan mı çıkadı? Hemen maşinimizden bu. Qo'shki Birot savdo Zontik bozorda xizmatdamiz. Bas. Razı mısınız? Yaxshi günlerde to'ylanamiz. Assalomu alaykum Qo'shki Birot savdoni podpischilar. Navbatdagi savdomiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Gentra'ni berdik. Bahası 148 million so'm shitir naq pula ketdi. Baktur. 2022-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Gentra mashinamizni 148 million so'm berdik. Shitir naq pula ketdi. Kelaverasizlar, Qo'shki Birot savdo Zontik bozorda xizmatdamiz. Mashinalarimiz ko'p. Xudo xolasa hozir bir Nexus'ni sodasam bo'lib turibdi. Mashinalarimiz ko'p. Assalomu alaykum Qo'shki Birot savdoni podpischilar. Qo'shki Birot savdo Zontik bozorimizdan 2014-yilda ishlab chiqarilgan 90 ming kilometr yurgan 1.6 mashinamizni shitir naq pula Qo'shki Birotga berdik. 46 million 500 ming so'm pul oldi. Yaxshi kunlarda to'ylarimiz. Og'am Toshkentga ketadi endi mana. Xudo xolasa. Toshkentdan legendarniy olib. Xudo xolasa 2014-yilda ishlab chiqarilgan 4 ta yumshoq balon 1.6 hamma narsasi tayyor mashinamizni 46 million 500 ming so'm Qo'shki Birotga berdik. Qo'shki Birot savdo Zontik bozorida xizmatdamiz. Og'ir razimiz savdodan. Sağ olun, selamat olun. Yaxshi kunlaringizda bo'lsin. Qo'shki Birot savdoga kelaverasizlar. Bundan meni hozir bir kobotni Xudo xolasa savdo olib turibdi. Günden güne zo'rini topamasizlar, hurmatli obunachilarimiz beriga. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti texpasport hamma narsasi 13 ideal holatda nasib bo'lgan mashina metan hamma narsalari bor. Ko'r. Beriga. Yumshoq balonlarli paket bo'lib turibdi. Mashinani sotib beramiz. 39 million so'm pul beramiz hurmatli obunachilarimiz. Mashina motor avtolimida ideal metan hamma joyi bor. Qo'shki Birot savdo arzon bozorimizda. Bilasizlar, bu narsamiz 5-12 dan 5 litrdada 5-12 dan gar balon bo'lsa 39 million so'm pul ishlar naqd pul beramiz. Kelaverasizlar, sizlar uchun xizmatdamiz. Mashina ideal. Salonni ko'rsatib bering. Salonlarni ko'rganga. Navbat turibdi. Mashinaning yonishi, yurishi, boshqasi sachi hamma narsalari chokki. Xullas bu baho zo'r ishoninglar. Olib sotsangizlar ham mesajlar ham. Basın Qo'shki Birot savdo. Podpiskas qo'ying. Zo'rini topdim sizlar uchun, Xudo xolasa. Qaranglar, baho aytib olmanglar. 129 million so'm. 2021-yilda ishlab chiqarilgan ideal holatda bo'lgan Jag 7 lyuki hamma narsasi bor, metallari bor, 100 ming kilometr yurgan, haqiqiy 100 mingdan uzunlik yurgan bir qo'l vazimizda bir lyuklar hamma narsalar bor. Ko'rib turibsizlar. Bu panorama, start-stop, xullas bu mashinani olib qo'yish kerak bo'lsa hamma narsa qo'yilgan. Mashinamizning narxi 129 million so'm beramiz. Qo'shki Birot savdo arzon bozorida sotiladi. Arzon bozorimiz komfort bozorimizda ko'chgan. Ma'lumot uchun aytib o'taman. 6 dan kechki 12 ga ishlaydi. Kelaverasizlar, sizlar uchun xizmatdamiz. Basing.